Harakati yaxshi. Bir xil suv o'sha dengizda. Shunaqa yuramiz, maytdan o'tamiz. Bitta tez o'tolamiz. Bemalol butun kuni shunday beramiz. Yuraveramiz, yuraveramiz. Qo'y desam qo'ymayman. Ama kim var taraf kim var. Ben tarafı getirmiyorum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana hoji otalarimiz, hoji onalarimiz bilan Qizil dengiz sayohatiga keldik. Mana hammalari Qizil dengiz sayohatiga kelishdi. Yuraveramiz, hoji onalar, yuraveramiz. Suvni to'lqini, mana baliqlar hammasi mana shu bo'lmadi. Bu tomonga yaqinroq kelsalaring mana qushlar, baliqlar ochiq suzib yuribdi, kelinglar. Ko'ringlar, bemalol. Biroq ana Naziz aka. Ana, o ichida baliq, ana baliq, ana. Baliqlar ko'rdingmi? Bunda noni bor, tashlabsan mana kanali, nimani olib kelgan, nimani yo'q. Tashlabsan nonni. Ana. To'g'ri baliqlar ko'rding. Bismillahirrahmanirrahim. همین مویم حج کردگی پروردگار حج عمره کردگی به درگاه عزیزش قبول گرداند. همینجا همین دوملوم سوراجان همین dengiz ovarsiyan nadidagi jo'g'umiya disodiyem. Parvardigor همینجا نصیب روزه کردنش و بیعدش شکر. Amin. همین تمام اهل سوخ همین جوا اومده چرخ زده برایتون همین دنیا همه هم میموند. Tinji amoniyat tanizoni soxta xotiri jamiyat aktimatoy xushqoli amargi bemahal parvardigor xudashliga дорад сафар барафтагӯя сафарошона бехатар кунад ризқ рӯзи бача кача муятият хонаҳо мо файзи баракот ато фармояд доим дар ёди худаш дорад дуои ҳафт алҳамд бисмиллоҳи раҳмони раҳим алҳамдулиллаҳ ала амини алҳамдулиллаҳ ала имани алҳамдулиллаҳ ала суати фароғати алҳамдулиллаҳ исломи алҳамдулиллаҳ қуръони алҳамдулиллаҳ кулли хол ва саллаллоҳу ала хайрин холиқон محمد وعلى آله أصحاب أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Nazmi firmanda hammasi hop. Bu yer bozor. Akaramon bu. Надору худома juda oson мекунад. Беминнат хизмат кардам. Дилброҷон ана ҳамин гапомо шумо ки ҳамин Шӯраҷона ҳеҷ вақт хизматон дур накунед. Аз тои хизмат мекунад ҳақиқи кори бача будам. Ҳани ҷонашон сог шавад, омади корашон атият парвардигор. Беғарз мо бисёр бисёр гурӯҳҳо овардан ҳамин хирсанд шуда амалҳошонро иҷро кунанда зиёрат кунанда бурдан ман парвардигор насиб Rahmat. Beomadagi suxo'xo bu murojaatimo hamma. O ham chanda guruhga chanda guruhga deydi. En dannashana nag'na qori Surajon domlo hamma joy sharoitda naf birdan dengiz hech chirin kamchiligi nadidi. To'yat ibodat ham hamma normal rasul naqshi. Rahmat kalon shu umratun darosh domlo. Beomago hamma shu پنج مرتبه تفاق کردن. پنج مرتبه Surajoma bemalol نماز باید در همونجا خوندم نماز پیش نمویا پنج مرتبه همون خطارنده خوندگو ما بیاده شکر میکنم. назди каъбанда. ناز کعبنده همون خطار سفید پوشته خوندم. رحمت دوملو رحمت دوملو. Hoja aka, ما هم یه دعا کنید کلام. Parvardigor avvalo hamma jahon omadagi va Alloh xudosi dargohida rahmat. Ana sabab ino sharoitga hamma muhayyo qiladi. Kami kami nashud hamma tarafga ibodatga ham vaqt kardем. Min ba'd ham omadagi az ana hamin dargoh foydai samarasi mebinад. Ki murod murod rasid. Hamma men murod rasul shudем. Niyatim мо расидем. Parvardigor avvalo kuch quvvat xudosh parvardigor demak shuhrat jumba. Ino hani saati xotir jami qilsin. Xudashon eshon roda eshon padarashon va modarashon va. پیش عطاره شما سلامتی. آمین. ما هم انا همین درگاه گشت آمدن نصیب روز. آمین. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وقنا عذاب النار. برحمتك. Alloh rahmat. Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Mana hojilarimiz bilan mana Qizil dengiz sayohatini tugatib, mana endi qaytyapmiz. Mana hammalari birgalikda Qizil dengiz mana sayohatini tugatib, endi mehmonxonamizga qaytyapmiz. Mana hammalari birgalikda tugatishib mana kelishyapti. Mana juda go'zal, juda bir chiroyli mana shahar Jidda shahrida mana Qizil dengiz sayohatini tugatib bilan qaytyapmiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. 26 yil deyman. Alloh taolo hammamizga bir xayrli qilsin. Fayzli qilsin, barakotli qilsin, muborakli qilsin. Omadli yillardan qilsin, ha. 2025 da bir yetilmagan, ha, mana bu ishlarimizga, mana bu 2026 da hammamiz, ha, bir yetishib, ha, omadli yil bo'lib, hammamizni yana qayta-qayta 26 yil ham kelishida, ha, Alloh nasib qilsin. Avvalo yurtlarimizni tinch qilsin, ha, vatanlarimizni tinch qilsin. Bu tinch vatanda, tinch yurtda hammamiz bir shukur qilib yashaydigan bandalardan qilsin. Farzandlarimizni ham, ahllarimizni ham hammasini bir shukur qilib yashaydigan bandalardan qilsin. Ana bizni shunchalik emin, erkin sharoitlarda yaratib berayotgan, ha, yurtboshimizdan tortib barcha xodimlarni, mana firmamiz xodimlaridan ham Alloh rozi bo'lsin. Nima maqsadlar bo'lsa Alloh taolo o'zi ziyoda qilib bersin. Allohim mana ulug' joylarda, aziz joylarda, muqaddas joylarda duo qilyapmiz. Duolarimiz o'zi ijobat qilsin. Hammalarimizga tinchlik, omonlik, xotirjamlik, xonadonlarimizga fayz va baraka, Alloh taolo o'zi nuri kamolini sochsin. Alloh ham hammalarimizni o'zi omonatiga olsin, o'zidan o'zga muhtoj qilmasin, ha. Yana qayta-qayta mana ulug' joylarni, aziz joylarni ziyorat qilishlikni, tavof qilishlikni, ha. Madinai Munavvara payg'ambar alayhissalomning muborak shaharlarini, ha, yana qayta-qayta ziyorat qilishlikni Alloh taolo hammamizga o'zi nasibi ro'za aylasin. Umid bilan duo qilyapmiz. Alloh taolo duolarimizni ijobat qilsin. Va sallallohu taala ala xayri xalqi Muhammadin va alihi va ashabihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rohimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana hojilarimiz bilan Jidda bilan shahridan, Qizil dengizdan mana kelyapmiz. Mana birgalikda hoji onalarimiz, akalarimiz mana Lauf. Makka Mukarramaga kirilishda mana. Lauf. Mana shopirimiz Yasin. Onalarimiz, akalarimiz. Rahmat. Allohga nasib qilsin. Assalomu alaykum. Mana mana hoji onalarimiz hammalari birgalikda mana Qizil dengiz sayohatidan kelishdi mana hammalari. Chiqaveramiz. Mana. Ha, ichkari qo'yib. Ha. Ha, chiqinglar. Chiqinglar tez-tez. Ha. Hammalari kelishdi. Mana Hocalarimiz hammalari sayohatdan.